Chaqmoq McQueen'dagi multfilmdagi traktorlar bor, xuddi o'shanga o'xshatdim. Assalomu alaykum barchaga. 904 Fora modelidagi traktorimizni yangi обзор ini boshladik. O'tgan safar mana 504 ni olgandik, без kabina, kabina formatlarini. Oxirgilaridan qoldi. Hop, bu safar endi 904 gigant без kabina traktorni обзор ini boshlaymiz. Hop. Bizga yaqindan yordam beruvchi inson, texnik Mo'min akamizdan sekin so'raveramiz. Hop. Motorlari, silindrlari qanaqa bo'ladi buni? Oddiy motor bo'ladi, apparatli, без turbina, to'rttalik, To'rtta. To'rt silindr degani. To'rt silindr, kompressor, hamma narsasi bor, jihozlangan. Gigant degan. Oddiy o'sha oddiy masalan o'sha oddiy insha ko'rinishi o'sha bir xil. Tormoz sistemalari havoli. Havoli. Yengil ushlaydi deganda, to'g'rimi? Ha, yengil ushlaydi. Orqasi mana прицепной lari silindrli, pastga ham tepaga ham bosadigan, ishlaydigan bo'ladi. Bularni Коробка задний мост lari бортовой bo'ladi. Nechiga nechi bo'ladi? Bu Aka? 70 ga 90. 70 ga 90. Faqat 70 bilan 90. Ha, yana kengaytirib toraytirsa bo'ladi uni. Yo'li bor. 70 bilan 90 ni orasiga qilsa ham bo'ladi. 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 Hammasini o'zgartirish qilsa bo'ladi. Oldi ведущий. Oldi ведущий. Keyin moy sistemalari отдельно отдельно qilingan. Рулевой отдельный, коробка niki отдельный, задний мост отдельный, orqa masalan anaqalarniki отдельный mana. Распределитель larniki. Отдельный бачок qilingan hammasi. Alohida. Zo'r. Endi tepalarni ham ko'rsatsak. Hop, боковой lari o'ta go'zal. Hop, без kabina. Любой joyga yurib ketaveradi. Toshbaqa quyalari bor ekan. Hop, Ana скорость larni ko'rsatib qo'y. Скорость lari nechtalik buniki? Buniki ham to'rttalik? To'rttalik, ha. To'rttalik. Задний bilan 5 ta. Задний bilan 5 ta bo'lar ekan. Alohidami задний oldi orqa? Ha. Hop. Bu yerda mana gaz bir narsalari. Bu nimada yuradi? Солярка da. Солярка. Hop, расход qancha ular? Расход 4 litrdan 8 litrgacha. 4 litrdan 8 litrgacha. Hali nima deydi? Magnitofon qo'shiq aytadiganlar bunda yo'q bo'lar ekan. Yo'q, без kabinada. Faqat kabinada bo'lar ekanda. Kabinada bo'ladi. Hop, bulari nimalar endi? Bu прицепной larni ko'tarib tushiradigan. Tushirib. Bu Bunisi ag'daradigan narsalar. ag'daradiganligi masalan ishlatsa. Bularchi? Bo'ladi, ko'p narsaga ishlatsa bo'ladi. Bu блокировка si. Keyin buni hali Трос etib qo'ygan. ВОМ i qancha edi buni? Bo'ladimi u narsasi? Ha, ВОМ i bo'ladi narigi tomonda. Ma oldi orqani qo'shadigan mana, ha? Xuddi shunaqa. 540 ming. Bunisi nima endi? ВОМ niki bu. Ha. 540 ta 1000 dedingiz? Hop, mana. Bu joyda. Signal berdi ekan. Hop, keyin bu yerda ham mana ko'rsanglar, поворотный panellar. Xullas, hamma funksiyalar bor. Endi bunisi nima edi? Bu ручной gazi. Ha. Hop, mana. Bu yerda mana aynaklari ham bor ekan. Suv endi narsalar sachramasligi uchun-da, to'g'rimi? Mhm. Zo'r. Hop, keyin yana qanaqa funksiyalari bor? Rul hali ham gidravlik, Gidravlik. Yengil Pedalni qilsa, bosib turib, soat qilasan. tushunolmadi. Aha, setindan keyin qo'yib yubormay turgin. Hozir mana yurishini ko'rsatadi. Nimaga bunaqa ovoz chiqaryapti? Скорость 2. Скорость 2 da. Yo, birdami? Tezlikni qaranglar. Hozir sekin bosyapti. Mashinalar ko'p. Любой joyda bosadi. Tormoz ham bitta to'shaydi ekan. Tormoz bitta to'shaydi ekan. O'ta go'zal. Orqa panellari hamyovi bor. Задний ga ham bitta yurib olamizmi? Mana so'rtlar. Hamma narsa ulasa bo'ladi. Прицепной, freza, Hamma narsa ulasa bo'ladi. Ular alohida bor, Unda hamma narsasi bor. Запчасть lari ham bor. Xo'p. Faqat shu turishda bak to'ldir holatda ketadi. O'zbekiston bo'ylab доставка lar bor, kelishilgan holatda Toshkentcha tekinmidi? Tekin ekan. Qo'shni viloyatdan ham chiqsanglar bo'ladi. 904 eng kattasi 5 kabina shu. Bundan kattasi bo'lmaydi. Eng kattasi shu ekan. Xo'p. Размер i qancha buni? 60 70 70 90 90. Ha, 79 ekan. Mana bog'larni ichiga ham kelsa bo'laveradi. Deyarli bir xilda размер i. Faqat Tomini yechib qo'yadi, pishiradi. Tomini yechib qo'ysanglar bo'ldi ekan. Mana xullas kelib ko'rib joyi hamma modeldan bor. 304 qoldimi yoki qolmadimi? Bir dona qoldi. 304 dan bitta bor. Eng kattasi 156 kuchiligi 15.04. Uf kabina. 10.04 ham kabina. Xo'p. 46 kuchlik, 56 kuchlik. 60 bormi yo'qmi? 60. 60 ligi bo'ladimi? Xullas hamma model bor ekan. Zo'r. Sekin endi buni парковка qilib ko'ramiz. Ketdi. Qolgan modellarni ko'rsatamiz. Mana 504 без kabina. Bu yerda mana 404 без kabinalar bor. 404 da kabinali varianti. 504 da kabinali varianti. Mana 1504 gigant eng kattasi. Mana oddiy mana shu yerda turishi meni bo'yimchalik bo'ladi. Xo'p, yana bu tarafda 1004 bor. 304 da mana kabinali variant ekan. Mana kichkinagina kabinasi bor. O'ta go'zal. Mana bu tarafda 10.04 alohida обзор qilib chiqargandik. Mana ko'rsanglar bo'ladi. Bular ham o bahaybat o'ta katta. Mana 304 без kabina varianti. 304, 404, 504 без kabina kabinali variantlari bor ekan. Kimga kerak bo'lsa aloqaga chiqarasizlar. 904 kabinaligi yo'q hozir? Yo'q, 904 kabinalik Hozircha yo'q. Yo'q ekan. Kabinaligimiz 106 kuchi bor. Ha, 106 kuchiligi bor ekan. Kimgadir kerak bo'lsa, kabina без kabina tanlayverasizlar. Bular bittadanmi yoki Nimani? Bittadan qolganmi yoki выбор lar bormi? Ko'p, выбор bor. Выбор ko'p ekan. Bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Sog' bo'linglar, omon bo'linglar. Mana bitta aylantirib yuboramiz. Faralarni qaranglar. Dahshat. Bir boshqacha ekan. Narigilardan faralari ham bir boshqacha. Nima gap deydi. Hali Chaqmoq Makvindagi multfilmdagi traktorlar bor, xuddi o'shanga o'xshatdim. Zo'r.